Assalomu alaykum, efirda poytaxt informatsion dasturi. Markaziy saylov komissiyasi tashabbusi bilan muddatidan ilgari O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazuvchi komissiyalar a'zolarining malakasini oshirishni tashkil etish konsepsiyasi asosida okrug komissiyalari a'zolari uchun saylovga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazishda okrug saylov komissiyalari oldidagi asosiy vazifalar mavzusida o'quv va amaliy mashg'ulotlar tashkil etildi. Dastlab seminarda so'z olganlar muddatidan ilgari O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazuvchi okrug komissiyalari a'zolarining malakasini oshirish uchun 7 bosqichli o'quv dasturi tashkil etilganligini ma'lum qilishdi. Unga ko'ra dastur asosida 25-26 may kunlari respublikaning barcha hududlarida 114 ta trenerlar tomonidan okrug komissiyalari a'zolariga prezident sayloviga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish yuzasidan o'quv amaliy mashg'ulotlari bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. O'quv jarayonining 3-chi bosqichi hisoblangan mazkur seminar respublikaning 14 ta hududidan kelgan 42 nafar okrug saylov komissiyalarining a'zolari uchun tashkil etildi. Unda saylov o'tkazuvchi komissiyalar a'zolarining saylovga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazishdagi asosiy vazifalari, saylov jarayonlarini umumiy e'tirof etilgan xalqaro saylov standartlariga rioya etilgan holda saylov kodeksi talablari asosida uyushqoqlik bilan tashkil etishdagi ko'nikmalarni oshirishdan iborat bo'ldi. O'quv jarayonida mana shu 42 nafar har bir hududdan okrug raisi, okrug raisi o'rinbosari va mas'ul kotiblar kelib, mana shu joyda mana shu saylovga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish bilan bog'liq bo'lgan masalalar bo'yicha bevosita biz ma'ruzalar tinglamoqdamiz va mana shu jarayonda saylov kodeksi, saylov qonunchiligiga oid barcha masalalar, uni mana shu uchastkalarni tashkil etish, uchastkalardagi a'zolarni tasdiqlash, ularni faoliyati mana shu har bir hududdagi uchastkalarda olib boriladigan ishlar, saylovga tayyorgarlik jarayonlari, byulletenlar tarqatilishi bilan bog'liq jarayonlar, shu bilan birgalikda uchastka komissiyasi a'zolarini va raislariga o'tkaziladigan kelgusida o'tkaziladigan o'quv seminarlari bo'yicha bizga tushunchalar berilmoqda va ushbu o'quv jarayonida viloyatlar Qoraqalpog'iston Respublikasi va Toshkent shahri o'z hududidan kelib chiqqan holda mana shu hududlardagi uchastkalardagi tayyorgarlik ishlarda o'zimizga bilimlarni olmoqdamiz. Shuningdek, seminarda muddatidan oldin ovoz berishni tashkil etish, ovoz berish kuniga tayyorgarlik, okrug saylov komissiyasining saylov jarayoni ishtirokchilari bilan hamkorligi, okrug saylov komissiyalari faoliyatini moliyalashtirish tartibi, saylov okrugi bo'yicha ovoz berish yakunlariga doir masalalar muhokama etildi. Olingan nazariy bilimlar saylovni ochiqlik va shaffoflik bilan o'tkazish, uchastkalarda ovoz berish jarayonini tashkil etish va qonun ustuvorligini ta'minlashga yordam beradi. Navbatdagi o'quv amaliy mashg'ulotlar 2-iyundan boshlanadi va unda saylov uchastka raisi, rais o'rinbosari va kotiblari ishtirok etadi. Shahnoza Samandarova, Jahongir Muhammadjonov, poytaxt. 22 may butun jahon biologik xilma-xillik kuni. Biologik xilma-xillik mukammal bir tizim bo'lib, ekologik barqarorlikni ta'minlashning muhim omili hisoblanadi. Hayvonlar, o'simliklar hayotiga har tomonlama ta'sir ko'rsatadi. Ko'pgina hasharotlar va qushlar o'simliklarning changlanishida ishtirok etsa, ba'zi sut emizuvchilar va qushlar o'simlik urug'larini bir joydan ikkinchi joyga ko'chiradi. Sana munosabati bilan Toshkent kimyo texnologiya institutida O'zbekiston ekologik partiyasi Toshkent shahar kengashi ijroiya qo'mitasi tomonidan tadbir o'tkazildi. Tadbirda mahalliy kengash deputatlari, shahar kengashi a'zolari, ekopartiya faollari va hamkor tashkilotlar ishtirok etishdi. Kun tartibida mahalliy kengash deputatlari tomonidan amalga oshirilgan ishlar muhokama qilindi. Shundan so'ng 22 may butun dunyo xalqaro bioxilma-xillik kuni munosabati bilan mutaxassislar ma'ruzalari tinglandi. Unda iqlim muhofazasi bugungi kunda insoniyat oldida turgan global muammolardan biri ekanligi, global isish, atmosferada ozon darajasi yuqoriligi, tabiiy ofatlar, sayyoramizda ob-havo sharoiti o'zgarishi haqida so'z yuritildi. O'zbekiston Respublikasi 1995-yildan boshlab Birlashgan Millatlar Tashkilotining biologik xilma-xillik to'g'risidagi konvensiyasini a'zosi hisoblanadi. Hamda mana shu 1998-yildan aynan mana shu biologik xilma-xillikni saqlash, asrash bo'yicha milliy harakatlar rejasi, strategiya ham qabul qilingan va strategiyani bosqichlari 3 ta bosqichda belgilangan yillarda hozir kunda keng amalga oshirib kelinmoqda. Biologik xilma-xillikni saqlash borasida yurtimizda hozir kunda alohida muhofaza etiladigan tabiiy hududlarni kengaytirish, ularni rivojlantirish ishlarini amalga oshirilayotganini keltirishimiz mumkin. Hamda alohida muhofazaga muhtoj qizil kitobga kiritilgan o'simlik turlarini, hayvon turlarini
muhafaza qilish ishlari keng amalga oshirilyapti va mana shu noyob yo'qolib ketish xavfi ostida turgan o'simlik turlarini, hayvon turlarini asrash uchun pitomniklarni kengaytirish nazarda tutilyapti. Bugungi kunda ekologik barqarorlikni ta'minlash aholining qulay tabiiy muhitga ega bo'lishi uchun zarur shart-sharoitlar yaratish, tabiiy resurslardan oqilona va samarali foydalanish, yuzaga kelayotgan ekologik muammolarning oldini olish va ularning salbiy oqibatlarini bartaraf etish partiyaning ustuvor vazifalaridir. Charozxon Safarov va Olim Arbayev, poytaxt. Xalqaro Turkiy madaniyat tashkiloti Turksoy shafeligida ilk bor Turk dunyosi talabalar teatr festivali tashkil etildi. 22 maydan 26 mayga qadar davom etadigan festival doirasida qator uchrashuvlar, mahorat darslari, turli davlatlardan kelgan teatr san'ati ustalarining mahorat saboqlari o'tkazilishi ko'zda tutilgan. Festival doirasidagi asosiy tadbirlar O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutida bo'lib o'tadi. Festivalga Qirg'iziston, Qozog'iston, Turkmaniston, Ozarbayjon va Turkiyadan talaba yoshlar, teatr guruhlari tashrif buyurishgan. Shuningdek, faxriy mehmonlar safida yirik teatrshunos olimlar, san'at va madaniyat ta'limiga ixtisoslashgan universitetlar rektorlari ham taklif etilgan. Ochilish marosimida so'zga chiqqanlar, Turk dunyosi talabalar teatr festivali turkiy davlatlar o'rtasidagi san'at va madaniyat rivoji uchun katta anjuman ekanligini ta'kidlab o'tishdi. Bu ulug' insonlar o'tgan, yashagan kutsal şehir. Şimdi bizim talebelerimiz için bu gurur diyorduk. Bizim çok yetkinliğimiz. İnşallah startını Özbekistan'da verdik. Onun yolu abedi olan, ben ona çok memnuniyetle diyorum. İnşallah bu tiyatro festivali genç sanatçılarımıza çok bir motivasyon verir. Bu Türk dünyasının talebelerinin tiyatro platforması. 5 kun davom etadigan festival dasturidan ilmiy amaliy anjuman, ko'rgazma hamda konsert dasturlari o'rin olgan. Ochilish marosimi davomida talabalarining ijodiy mahsulotlari, folklor etnografik liboslari va milliy cholg'ularini o'z ichiga olgan ko'rgazmalar ham namoyish etildi. Joriy yilning 15-mart sanasida Qozog'iston Respublikasi Almaty shahrida butun turkiy tilli davlatlar madaniyat va san'at oliy o'quv yurtlari o'rtasida yangi kengash tuzildi. Ushbu kengashdan ko'zlangan asosiy maqsad butun turkiy dunyoda yashab ijod qilayotgan yosh o'zining sohasining mutaxassisi bo'lgan yoshlarni birlashtirish maqsadida bu kengash tashkil etildi. Ushbu kengashning qarori bilan birinchi marta Turk dunyosi xalqaro talabalar teatr festivali aynan O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutida o'tkazish qarori qabul qilindi. Va mana shu oliygohlarni rahbarlari ishtirokida 5 davlatdan bugun 100 yaqin xorijiy mehmonlar tashrif buyurgan. Mana shu mehmonlarga Toshkent shahri bizning institutimiz mezbon sifatida birinchi bor xalqaro talabalar teatr festivalini o'tkazmoqda. Festival o'z ishini ertaga davom ettiradi. Temuriylar tarixi davlat muzeyida mahorat darslari, xorijiy soha mutaxassislari bilan davra suhbati o'tkaziladi. Dilafruz Qoraboyeva, Bobur Dadaboyev, poytaxt. Ichki ishlar vazirligi malaka oshirish institutida axborot texnologiyalari orqali sodir etilayotgan jinoyatlarga qarshi kurashishning dolzarb muammolari mavzusida ilmiy amaliy konferensiya bo'lib o'tdi. Kiber jinoyatchilik bizga ma'lum bo'lgan virusli dasturlarni tarqatish, parollarni buzib kirish, kredit karta va boshqa bank rekvizitlaridagi mablag'larni o'zlashtirish, talon-taroj qilish, shuningdek internet orqali qonunga zid axborotlar, xususan bo'xton ma'naviy buzuq ma'lumotlarni tarqatish bilan insonlar hayotiga katta xavf solmoqda. Ichki ishlar vazirligi malaka oshirish institutida o'tkazilgan konferensiyada mazkur muammolarning yechimlari haqida axborot almashildi. Axborot texnologiyalari orqali sodir etilgan jinoyatlarni to'g'ridan-to'g'ri ko'z bilan ko'rib bo'lmaydi. Ularni to'g'ridan-to'g'ri sezib bo'lmaydi. Shuning uchun uni o'ziga xos murakkabligi jihati unga qarshi kurashadigan mutaxassislarni tayyorgarligiga bog'liq bo'ladi. Bugungi kunda ushbu yo'nalishda nafaqat malaka oshirish institutida, balki boshqa ta'lim muassasalarida ham ilmiy tadqiqot ishlari, izlanishlar olib borilmoqda. Nafaqat biz hozir o'zimizni kuchimizdan, balki o'sha rivojlangan xorijiy davlatlar bilan hamkorlikda tuzilgan, ishlab chiqilgan loyihalar asosida hozir ish olib bormoqdamiz. Xususan bugungi kunda Koreya milliy politsiyasi hamda Koika Koreya xalqaro hamkorlik agentligi tomonidan birgalikda ishlab chiqarilgan katta loyiha asosida situatsion poligon, maqsadli simulyatsiya modulyatsiya markazini yaratish
ustida hozir ishlarni olib bormoqdamiz. 2022-yilda Toshkent axborot texnologiyalari yordamida 4332 ta yoki 2022-yilga nisbatan qariyb 2 barobar. 2020-yil bilan taqqoslaganda esa 40 barobar ko'p kiber jinoyatlar sodir etilgan. Toshkentda fuqarolarning bank kartalaridagi pullarni aldov yo'llari bilan o'zlashtirish holatlari keskin oshganligini ko'rish mumkin. 2022-yildan buyon kiber jinoyatlar oqibatida Toshkent aholisi kamida 45.2 milliard so'm zarar ko'rgan. Bu pullarning bor yo'g'i 9.2 milliard so'mga yaqin undirib berilgan. Bugungi kunda axborot texnologiyalari orqali sodir etilayotgan jinoyatlarning qaysi turlari keng tarqalmoqda? Ijara bilan bog'liq jarayonlarda ko'pincha o'sha firibgarlik qurboniga aylanib qolish holatlari, ya'ni boshlang'ich badalni, ya'ni ko'rmasdan, bilmasdan turib o'tkazib berish holatlari yoki OLX platformasida vosita sifatida foydalanuvchi turli xil ushbu deylik g'ayriqonuniy xatti-harakatni sodir etmoqchi bo'lgan shaxslarning domiga tushib qolishlari, ya'ni kim u yoki bu predmetning arzon narxlarda xarid qilinishi yoki hozir ko'p deylik aholimiz tomonidan o'sha kuzatilayotgan holatlar, ya'ni qisqa fursatlarda pul mablag'larini ko'paytirib berishni va'da qiluvchi shaxslar, ya'ni tradinglik holatlari bilan bog'liq turli xil holatlar, shuningdek yolg'on skam proyektlar deydi, ya'ni yolg'on, ya'ni muvaffaqiyatsiz loyihalarga, ya'ni o'z investitsiya qilishni targ'ib qiluvchi shaxslarning domiga, ya'ni firibga uchib olinyapti. Shu o'rinda fuqarolar ham axborot texnologiyalari vositalaridan ehtiyotkorlik bilan foydalanishi maqsadga muvofiqdir. Charosxon Safarova, Olim Arbayev, poytaxt. Yoshlar orasida jinoyatlarning barvaqt oldini olish va huquqbuzarliklarga qarshi kurashish maqsadida davlat organlari va jamoat tashkilotlari o'rtasidagi hamkorlik yanada kuchaytirilmoqda. Ichki ishlar organlari tomonidan ta'lim muassasalari, korxona va tashkilotlarda profilaktik suhbatlar o'tkazilib kelinmoqda. Mirobod tumanidagi 154-chi sonli umumta'lim maktabida ana shunday tadbirlardan biri bo'lib o'tdi. Unda so'zga chiqqanlar yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish va ularni kasbga o'rgatish, ma'naviy, ma'rifiy va sport tadbirlariga jalb etgan holda ma'naviy dunyosini boyitish masalasiga jiddiy e'tibor qaratish lozimligi haqida gapirishdi. Shuningdek, kitob o'qishni ko'proq targ'ib qilish, sportga qiziqtirish, har xil tanlov va musobaqalarni o'tkazib, yoshlarning iqtidorini namoyish etish orqali jinoyatlarning kelib chiqishini oldini olishga erishish mumkinligi ta'kidlandi. Tadbir davomida o'quvchi yoshlarning jinoyat olamiga kirib ketishini oldini olishga qaratilgan videorolik namoyish etildi. Chunki jinoyat subyekti yoshi mumkinda voyaga yetmaganlarga nisbatan ham tahdid etiladi. Ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatib boryapmiz. Ayniqsa maktab o'quvchilari o'rtasida ma'naviyatga to'g'ri kelmaydigan xatti-harakatlar sodir etilayotganligi bizni xavotirga soladi, albatta. Mana maktab direktoriman, shu sababli mana shu maktabda tarbiyalanayotgan hamma o'quvchilarni har jihatdan ma'naviyatli, tarbiyali, odob-axloqli va albatta bilimli bo'lib yetishishlarini juda ham xohlayman. Shuning uchun har hafta payshanba kuni profilaktika kuni deb e'lon qilingan. Mana ichki ishlar xodimlari bizaga inspektor-psixologlar biriktirilgan. O'quvchilarning o'rtasida jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha biz juda keng qamrovli ishlarni amalga oshirib kelyapmiz. Maqsadimiz bugun biz farzandlarimiz odobli, axloqli jamiyatda o'z o'rnini topa oladigan, odamlarni hurmat qilishni biladigan, ularni tushuna oladigan shaxs qilib yetishtirish. Bu singari uchrashuvlar kelgusida albatta o'z samarasini beradi. Ya'ni yoshlar berilgan imkoniyatlardan samarali foydalanishga harakat qilishadi. Bu kabi tadbirlar esa ularning o'z huquqlarini yanada chuqurroq anglab, jamiyatdagi o'rinlarini topishda asosiy omil bo'lib xizmat qiladi. Shahzod Sultonov, Abdukarim Alimov, Tohir Abdullayev, poytaxt. O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tizimida faoliyat olib borayotgan xodimlar o'rtasida sport salomatlik garovi shiori ostidagi spartakiada davom etmoqda. Bu safar ijodkorlar Respublika Olimpiya zaxiralari kollejida 3 kurash sport musobaqasida o'zaro bellashishdi. 3 kurash bo'yicha tashkil etilgan mazkur musobaqada O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tizimida faoliyat yuritib kelayotgan 100dan ortiq ijodkorlar o'z mahoratlarini sinab ko'rdi va bahslar murosasiz kechdi. Mazkur musobaqani o'tkazishdan asosiy maqsad ham ommaviy axborot vositalari xodimlari o'rtasida jismoniy tarbiya va sport bilan muntazam shug'ullanishni keng targ'ib qilish, sog'lom turmush tarzini ommalashtirish orqali sport musobaqalarini muntazam o'tkazib borishdan iborat. O'zi odatda odam har doim sportda shug'ullanadi.
ham kelish kerak. Nimagaki bu sog'lom turmush tarzi. Hamkasblarimiz o'rtasida mana shunaqa musobaqalar tashkil etilgan. Bu musobaqalar juda foydali, nafaqat sog'lom turmush tarzi uchun, yugurish yoki sportda o'zingizni qanaqadir egallik joyingizni ko'rsatish uchun hamkasblarimiz bilan qanaqadir muloqot, qanaqadir yaxshi kayfiyat ham tug'diradi. Tashkilotchilarimizga kattakon rahmat deb qo'yamiz. Biz juda ham xursandmiz. Bellashuvlar davomida har bir jamoa g'oliblik uchun astoydil harakat qildi. Natijalarga to'xtaladigan bo'lsak, yugurish bahslarida maxsus avtokorxona vakili Sarvar Saidov birinchilikni qo'lga kiritgan bo'lsa, ayollar o'rtasida O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi markaziy apparat xodimi Xolida Rahmonovaga teng keladigani topilmadi. Velopoyga musobaqasida erkaklar o'rtasida o'tkazilgan bahslarda birinchi o'rinni Yoshlar teleradio kanalidan Sherzod Xolmatov, ayollar o'rtasida esa Sport teleradio kanalidan Maftuna Rahmatjonova egalladi. Kamondan o'q otish musobaqasida erkaklar o'rtasida g'oliblikni Madaniyat va ma'rifat telekanalidan Jahongir Qayumovga, ayollar o'rtasida kechgan bahsda esa Sirdaryo viloyati teleradio kompaniyasidan Diyora Ismoilovaga nasib qildi. Sport telekanali yaxshi natijalar qo'lga kiritishdi. Ayollar o'rtasida velosiped hamda yugurish bo'yicha ishtirok etdim. O'zim unda yaxshi natija bilan velosipedda birinchi o'rinni qo'lga kiritdim. Oldinda yana bir nechta musobaqalarimiz turibdi. Sport telekanalimiz bilan ushbu musobaqalarda birgalikda mashg'ulot jarayonini olib bormoqdamiz. Keyingi musobaqalarimizda ham faol ishtirok etishga harakat qilamiz. Musobaqalar davom etadi. Kelgusi haftalarda futbol, voleybol, o'q otish, streetbol, shaxmat, shashka va boshqa sport turlari bo'yicha bahslar bo'lib o'tadi. Rayhona Toshpulatova, Abdukarim Alimov, Avaz Xolmo'minov, poytaxt. Poytaxtimizda huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlari o'rtasida futbol musobaqalari tashkil etildi. Sportning har qanday turi kishilarning salomatligini mustahkamlab, ularni chiniqib baquvvat bo'lishlariga ko'makdosh bo'ladi. Ayniqsa, jismoniy tarbiya bilan doimiy shug'ullanish harbiy xizmatchi va xodimlar uchun juda muhimdir. Toshkent shahridagi huquqni muhofaza qiluvchi organ vakillaridan iborat 16 jamoa ishtirokida o'tkazilgan futbol bellashuvlari ancha qizg'in va murosasiz kechdi. Musobaqada 16 ta saralangan jamoalar guruhlarga bo'lingan holda g'oliblik uchun kurash olib borishdi. Yakuniy natijalarga to'xtaladigan bo'lsak, faxrli 3-chi o'rin Toshkent shahri yo'l harakat xavfsizligi boshqaruvi xodimlariga nasib etdi. Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasining epchili yigitlari esa 2-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Finalda yaqqol ustunlikka ega bo'lgan Toshkent shahar qo'riqlash boshqarmasi xodimlaridan iborat jamoa raqiblarini mag'lub etgan holda bosh sovrinni qo'lga kiritdi. Bizda hozircha shular, yangiliklar, voqea hodisalar tafsilotini ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Yaxshi xabarlari doimo hamrohingiz bo'lsin. Yana ko'rishguncha, salomat bo'ling.